Merhaba, ben Esma Madeli. Sinem Sanayi Kurtum yanına hoşlandım. Ve bugün gelesinde ben vitamin C hakkında video alışkı karar kıldım. Ve bana şu vitamin C tərkibinde mevcut bugün kosmetikalarını biz kanda işletişimiz gerek ve ana şu kosmetikalarını biz ki kanda faydası var ve kanda zarar var. Zaten motoru işitmeliyiz. Vitamin C tərkibinde mevcut bugün kosmetikalarını siz işlətsəngiz, bundan zarar ham görüşünüz mümkün. Yəni, doğru faydalanış bu juda muhim. Və mana şu məlumatlar bilan bugün sizlərni xəbərdar qılaman. Əgər kanalıma abunə olmagan bolsanız, kanalıma abunə olmağı unutmayın. Vitamin C, biz bilamiz, limon, mandarin, apelsin və turli xil ko'katlar tərkibində var. Əslində vitamin C biz o'ylaganimizdan ham ko'ra ko'proq tabiiy mahsulotlarning tarkibida bor. Va bu haqida siz internetda qidirib ko'rib, to'liq ma'lumot olishingiz mumkin. Men bu haqida ko'p to'xtalib o'tmayman. Bugun men aynan kosmetikalar tarkibida mavjud bo'lgan vitamin C haqida gapirib o'tmoqchiman. Vitamin C o'zida turli xil ko'plab foydali komponentlarni o'zida qamrab oladi. Va vitamin C mavjud bo'lgan kosmetikalarni siz yuzda parvarishingizda ishlatadigan bo'lsangiz, siz bir necha yuzingizdagi mavjud bo'lgan muammolar yoki o'zgarishlarni bartaraf etgan bo'lasiz. Bunga 100% o'zim ishonch hosil qilgan holda sizlarga bemalol ayta olaman. Yuz parvarishini aynan mana shu vitamin C mavjud bo'lgan kosmetikani ishlatishingizda sizlarda kollagenni ishlab chiqarish jarayonini aktivlashtiradi. Va bundan tashqari akne, postakne, ya'ni o'sha toshmalardan qolib ketgan dog'lar, sepkillar yoki shunga o'xshash muammoli vaziyatlarda sizni aynan o'sha dog'laringizni o'chartirib berishda juda effektli hisoblanadi. Va bundan tashqari siz vazrastlon o'zgarish, ya'ni o'sha kichik ajinlarni paydo bo'lishi, hattoki ba'zi hollarda shu chuqur ajinlarni ham ba'zida birozgina shu o'chartirib yengil tekislab beradi. Va bundan tashqari aynan o'sha fotostareniya, ya'ni qarish jarayonini ham sekinlashtirib berganini men o'zim ko'rganman. Aynan mana shu agar do i posle, ya'ni avval va keyingi holatni olib solishtiradigan bo'lsak, orasida juda katta farq sezish mumkin. Vitamin C mavjud bo'lgan kosmetikalarni yuz parvarishida ishlatishimiz bu aynan bizni ana shu epidermisdagi, yuz terisidagi epidermisdagi mikroreliefini tekislab berish va aynan o'sha akne, yuzga turli xil toshmalar toshishi natijasida yuzdagi notekisliklar va ana shu turli xil chandiqlarni yo'q qilishda va o'chartirishda ularni o'rnini tekislashda vitamin C mavjud bo'lgan kosmetikani o'rni juda muhim. Vitamin C mavjud bo'lgan kosmetikalarni biz qanaqa qilib ishlatamiz va qanaqa qilib tanlaymiz. Aslida o'zi ekspertlar maslahat berishadi, aynan o'sha vitamin C mavjud bo'lgan konsentratsiya o'sha kosmetikasini 20%gacha bo'lgan miqdorda ishlatishni maslahat berishadi. Ertalab suramizmi yoki kechqurun suramizmi degan savol bu albatta har doim bo'lgan va men o'zim vitamin C mavjud bo'lgan kosmetikalarni kechki yuz parvarishida ishlataman. Agar siz ertalabki yuz parvarishida ishlatadigan bo'lsangiz, albatta vitamin C'ni unutmaslik kerak. Ishlatgandan keyin uni krem yoki SPF krem bilan, ya'ni quyoshdan himoya qiladigan krem bilan yopish kerak. Agar vitamin C mavjud bo'lgan kosmetikani ishlatadigan bo'lsangiz va undan keyin ko'chaga chiqib ketadigan bo'lsangiz, bu albatta sizning yuzingizda dog'larni paydo bo'lishiga olib keladi. Bu vaziyatda albatta ehtiyot bo'lish kerak vitamin C'ni, shuning uchun men ko'proq kechki yuz parvarishida ishlatishni maslahat bergan bo'lardim. Yuqorida aytib o'tganimdek, vitamin C nafaqat bizga foyda berar ekan, balki zarar ham keltirishi mumkin. Qaysi holatda vitamin C biz kutgan natijani bermasdan bizni yuz holatimizni yanada yomonlashishiga olib kelishi mumkin. Va albatta vitamin C mavjud tarkibida mavjud bo'lgan kosmetikani siz
ishlatishni boshlar ekansiz, albatta ana shu paytda, ana shu paytda siz yuz parvarishingizni, ya'ni yuz uqodidan kislotalar, turli xil kislotalar mavjud bo'lgan kosmetikalarni vaqtinchalikka olib tashlashingiz kerak bo'ladi. Sababi vitamin C turli xil kislota, umumiy kislotalar bilan chiqishmaydi va bundan tashqari ultrafiolet nurlar bilan ham chiqishmaydi. Shuning uchun siz vitamin C ishlatadigan, vitamin C mavjud bo'lgan kosmetika ishlatadigansiz, albatta yuzingizni ultrabinafsha nurlardan himoya qilib, SPF krem surishingiz kerak va turli xil ana shu kuchli kislotalar, ya'ni o'sha AHA kislotalari va shu kabi boshqa kislotalar mavjud bo'lgan kosmetikalarni vaqtinchalikka yuz uqodingizdan chiqarib turishingiz kerak bo'ladi. Shu holatda agar siz yuzingizga parvarish qiladigan bo'lsangiz, aynan vitamin C mavjud bo'lgan kosmetika bilan siz yuzingizdagi ana shu dog'larni o'chartirishingiz va vazrasmon o'zgarishlarni kelib chiqishini oldini olishingiz mumkin va bundan tashqari ko'plab mana shu rubes deydi rus tilida, mana shu rubze yoki o'sha notekisliklarni siz yanada yuzingizni o'sha sog'lomlashtirib, yanada biroz tekislashishiga sabab bo'lishi mumkin bo'ladi. Bugungi mavzu shu edi. Agar video yoqqan bo'lsa like qoldiringlar va albatta sizlar yuz parvarishingizda aynan mana shu vitamin C tarkibida mavjud bo'lgan kosmetikadan foydalanasizmi va foydalansangiz aynan qaysi brendning kosmetikasidan foydalanishingizni izohlarda qoldirishingizni so'rab qolgan bo'lardim. Keyingi videoda ko'rishguncha, xayr.